Kelin, mendan berkitib nima yeyapsiz, a? Voydan! Kelinimni boshiga pichoq tiqib ketishdi. Vohma qilmang, oyijon, bu haqiqiy emas. Keliningiz fokusnik ishga tayinlanyotgandi. Ko'cha supurishim kerak. Ertaga sirkim bor. Mayli, ochiladi. Zebo, kim senga лопатка tiqib ketdi? Xavotir olmang, bu yasalgan. Серьезно? Да, mana qarang, mana bunaqada. Kelinni кошелёк ida necha pul puli bor ekan, ko'raychi. Kelin, turing, bitta fokus ko'rsating. Oyijon, yarim kechasi nima kerak sizga? Menga emas, mahalladagilarga. Sizni fokuslaringizga toksikoz bo'lib qoldim-da. Mendan berkitib chips yeyaptimi? Voy! Ikkinchi birovni chipsiga tegmayman. Qarang, ichida hech narsa yo'q, lekin bundoq qilaman, ichidan quyon chiqib keladi. Qanaqa qilasan buni? Quyonga buni 6 yil o'rgatganman. 6 yil. Boshingiz qazg'oq bo'lib ketibdi. Ha, qazg'og'imdan fokus qilib yo'qota olmaysan. Xeserve bor-ku. Ha, bu haligi ko'zli shampuni. Именно ko'kini siz ishlatsangiz, bosh teringizni davolab, qazg'og'ingiz ketishiga yordam beradi. Yashili bo'lsa yog'li sochli uchun, qizili bo'lsa чувствительный sochli uchun. Ayniqsa bulardan keyin konditsioner ishlatish kerak. Boshi konditsioner tagida tursa shamollaydi odam. Men bu konditsioner aytyapman. Hech bunaqa go'sht yemadim. Вообще shirin ekan. Nimani go'shti ona? Quyon go'shti. Kelini shlyapasidan quyon topib oldim, qochib ketmasin deb shartta so'yib qovurib oldi. Necha yil o'rgatuvding quyonni, Zebo? 6 yil. Ha, 6 yil umring ha.